Mana bu ikkinchi otlarimiz. Bu eng baland duyamiz. Orlovskiy xoni bor bunda. Mana bu biyamiz 3 ga to'ladi. Bu esa 2 ga to'ladi bahorda. Onasi orqadagi. Ikkalasi onasi bitta, orqadagi Alisa mana. Alisa. Bunda xaltaka qoni bor Alisada. Chiroyli biya. Ma, Alisa ma. Kel. Alisa. Juda chiroyli biya. O, naryoqda yurgan sarg'ich biyamiz esa oyisi bu, onasi. Uni otasi Yakutiyadan kelgan ot bo'lgan. Jaydar o'sha Yakutiyani eski zoti bo'lgan. Shuning uchun ham u ozgina qaddi xunuk и uzun junli. Bolasi mana bu. Bu ham mana o'zi jaydorlik ko'rinib turibdi. Lekin sovuqqa rosa chidamli bular.